Ko'pchilik aboylarni mo'yishimi, super mo'yishimi deb so'rashadi. Bu informatsiya aboylarning etiketkasining o'zida berilgan bo'ladi. Hozir sizga har bittalab tushuntirib o'taman, har bir simvol nimani ozначать qilishini. Agar etiketkada bitta valni ko'rsatayotgan bo'lsa, bu polomo'yishi bo'ladi. Ikkita yoki uchta bo'lsa, bu bemalol yuvib artsa bo'ladigan aboylar bo'lib hisoblanadi. Quyosh simvoli esa yarim quyosh ko'rayotgan bo'lsanglar, ular quyoshda vigora chiqib ketadi. Agar полный quyosh yoki quyosh ichida plus simvolni ko'rsanglar, bu bemalol quyoshda ham chidab beradigan aboylar hisoblanadi. Keyingisi bu strelkalar. Strelkalar agar bir-biriga qarama-qarshi turgan bo'lsa va yonida 64 yoki 32 degan raqam bo'ladigan bo'lsa, bu podgoni bor. То есть yoki har 32 santimetrda, har 64 santimetrda podgonni raport keladi. Agar 0 turgan bo'lsa, значит aboylarni podgonat qilish shart emas. Xo'p, keyingi simvolimiz esa chiziqcha turibdi va yonida shotka rasmi ko'rib turibdi. Bu degani aboyni kleyi devorga surasiz. Agar bunaqa turgan bo'lsa, chiziqcha bu degani kleyni aboyga ham, devorga ham surishingiz kerak degani. Undan tashqari bu yerda ko'rsatilgan narsa demontaj, to есть aboyni yechayotgan payti buni ko'rsatib turibdiki, strelka ko'rsatib turibdi aboy bilan birga, bu degani aboy o'zini ishlab olsanglar bo'ladi. Agar u yerda shpachel rasmi ham bo'lsa, значит qirib olishinglar kerak bo'ladi. Bu informatsiyalar hammaga kerakli bo'ladi. Ushbu barcha simvolikalar hammasi shu Legrand Home bazasidagi aboylar etiketkasida ko'rsatilgan. Ushbu etiketkalarga qarab bemalol o'zingiz ushbu aboylarni ustasiz ham yopishtirsangiz bo'ladi. Legrand Home siz bilan birga.